Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Bizda hozir mana ertalab soat 5 bo'ldi. Nafas olib o'tiradi, ertalab sahar turib ishga chiqishlaman. Yo'q, yo'q. Dehqonchilik shunaqa bo'lgandan keyin sabr qilib chidab ishlashga majbursiz. Sabab ba'zi kunlar yomg'ir yoqqan kunda dam olasiz. Albatta, keyin yomg'ir yog'varsa, yoki ish tugab qolsa, dam olishingiz mumkin. Qolgan payt iloji va sabr qilib ishlaysiz. Hamma nima bo'lsa shuda, to'g'rimi? Bizlar mana hozir shu yerda bo'lib hozir ertalabdan turibdi, dori sepamiz ekan. 4 kishi sepish kerak edi, hozir 3 kishi sepamiz. Xohlasa ko'rsataman turib qanaqa katta bo'lganini. Ertalabdan soat 5:10 bo'ldi. Bizning Odesan domonlarimizda Koreya boramiz. U yerda katta ancha. Ancha katta bo'yin bus. 15 kun kechiroy kelgan. Koreyski turib. O'zbekistonga 2018-yil yuborgan edim. Mazza shirin bo'ladi. O'zbekiston sharoitida ham yaxshi nav yetishtiriladi. Bittasi 1 kilo non oshqovoq ham keladi. Ha, hakatda kichikligi qara. Qara manzaralari. Oyoqdan kelyapti biz dori sepadiganimiz. Endi piyozga dori sepish navbati keldi. Ertalabdan beri 3 tonna suvni uje suv dorini sep bo'ldi. Turiblarga endi piyozni sepamiz. Bunga 3 tonna ketadi. 3 tonnadan ozroq ko'proq ketadi. Mana shu ko'rib turibman, piyoz. Juda zo'r bo'lgan hosil. Bu yerda 70 sotichcha joy bor, bu yerda piyozda.
kəmim kökdə, sən üçüyəm. Əgər piyazı üç domanı sərqəyib olsa, oca kəsələ çökəm biləcəm. Tüm mi haftada bir metre olsa doğru tepiladı veriyor. Yani ne yaşadık bu yapsalar? Çıralı yine. Esiti? Test de, he, test. Ota kaçının o? Kreyo. Çok iyi sağlık.